Assalomu alaykum do'stlar. Hozirda Rossiyada qanday qonun qoidalar chiqmoqda? Rasul Kusherbayev ham bu mavzu haqida gapirib chiqdi. Marhamat, videoni ko'ringlar va diqqat bilan eshitib, hozirda Rossiyada bo'layotgan voqealar prosta dahshatga solmoqda. Marhamat, videoni ko'ramiz. Bizni Rossiyada mehnat qilayotgan migrantlarimizni diskriminatsiya qilish, ularni ikkinchi sort odamlar sifatida munosabat qilishga oboradigan yana bitta harakat boshlandi. Rossiya Davlat Dumasining bir guruh deputatlari tomonidan Rossiya fuqaroligi bo'lmagan mehnat migrantlarini o'z oilasini Rossiyaga olib kelish huquqini cheklovchi qonun loyihasi taqdim etilmoqda. Bu borada LDPR partiyasi rahbari Leonid Slutskiyning aytishicha, ish bilan band bo'lgan xorijliklarning qarindoshlari Rossiyaga kelganda o'zlarini juda qulay his qilishar ekan, o'z tillarida gaplashishar ekan va mahalliy aholiga nafrat bilan munosabatda bo'ladi. Ba'zi holatlarda shu kommunal xizmatlarni ham to'lamaydi degan masalani aytyapti. Endi bu qanchalik asosli, buni bilmadik, lekin bu o'sha bir partiyani rahbarini gapi. Afsuski, migrantlarga nisbatan, ularni huquqini cheklashga nisbatan, ularga past munosabatda bo'lishga nisbatan harakatlar bu birinchisi emas, davomli kelyapti va oxirgi yillarda bu kuchayib boryapti. Masalan, bir muddat avval Rossiya militsiyasi xodimlari tomonidan sudsiz migrantlarni mamlakatdan chiqarib yuborish huquqi berilgan edi. Endi esa mana yuqoridagi taqiq. Afsuski, Markaziy Osiyo davlatlarini bosib olish, qul qilish ishtiyoqi bilan yashayotgan shavinist rossiyalik siyosatchilardan bundan ortiq narsani kutmay qo'ysak ham bo'lar ekan. Bu o'zi kutmayapmiz ham. Ularni qilayotgan ishlari shunchaki tarixni takrorlayapti xolos. Qaysiki mamlakatni bosib olishga harakat bo'ladigan bo'lsa, qayerga hujum qilinadigan bo'lsa, buni Ukrainani misolida ham ko'rdik. Afsuski, ana shu mamlakatga nisbatan har xil ig'volar yodirish, uni fuqarolarga nisbatan past munosabatda bo'lish, ularni nimadadir ayblash, ularga past munosabatda bo'lish kabi harakatlar dastlab amalga oshirilib, so'ng butun ommani bular bizlarga loyiq odamlar emas, ularga past munosabat qilsak bo'laveradi, bularni bosib olsak ham bo'laveradi, bular bizga qaram bo'lishi kerak degan mana shu signal bilan, mana shu ma'lumot bilan aholini to'yintirib, keyinchalik hujum qilish, bosib olish harakatlari amalda Rossiya tomonidan qo'llanilganligini mana vaqt o'zi ko'rsatib turibdi. Va Rossiya siyosatchilari tomonidan ilgari surilayotgan g'oya, tashabbuslari tagida ham afsuski, Markaziy Osiyo mamlakatlari, Markaziy Osiyo xalqlariga nisbatan mana shunaqa yondashuv yotibdi degan xulosaga kelish mumkin. Shu bois, yoqadimi, yo'qmi, biz yana ham hushyorroq bo'lishimiz kerak va shu bilan birga mana shu Rossiyada mehnat qilayotgan bizni mehnat migrantlarimiz yaqin qarindoshlarini Rossiyaga taklif qilishdi. Mana shu cheklovlarni, mana shu munosabatni inobatga olib qo'yish kerak. Hozir rus xalqi boshqa, Rossiya rejimi boshqa ekanligini ajratib olishimiz kerak. Va afsuski, bugungi kunda mehnat migrantlarini O'rta Osiyolik yoki Markaziy Osiyoliklarga huquqini cheklaydigan, ularga past munosabat qilishga majbur qiladigan bu omil, bu harakat amaldagi Rossiya rejimining harakatlari bilan bog'liq. Xulosa, hammani o'zidan sog' bo'linglar.